Adam mı? Bunu boşluyor. Adam mı yaptı ki kırancısı? Tam bak koyamam onu. Adam yok. Hop. Boşlandı. Boşlandı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Saatimiz neçe oldu o zaman? 10:30 bu kaptı. Kadirli braderler, kulamagan dostlarımız bu ise biraz münasebet mevzusuyla sohbetlaşmakçımız. Ekran teskari görmeyelim mi? Sizler de ekran teskari mas mı eski ekran? Namangan şehridemiz. Ulamolar şehri, evliyalar şehri. Salihler şehri, takvadarlar şehri namı bilen meşgul. Namangan'ı say mı? Say digen, sahil digen. Çoğunuzda oturup biz. Allah subhanahu ta'ala yurtumuzni bu kabi shinam so'lim joylarini o'zi barakotli, fazilatli qilsin. Munosabat mavzulariga biroz to'xtalmoqchimiz. Esinglarda bo'lsa, Ramazon oyining oxirlarida jahriy zikr mavzusi ko'tarilgan edi. Jahriy zikr mavzusini misol qilib bu havariç düşüncedeki, takfiri düşüncedeki, bu Türkiye'de yürgen Abdurrahim Abdurrahim Şaşi degen bir aklısal ortaçara bala var. Bu şey provokatif işlerini kılgen idi ve bu cüda eğlendi. Biz, çünkü bizde yurtumuzda İslam dini düşüncesi 100% düşünüşlik davası yok. Hakikatte ilk de talimatlar asta astalik bilen beri borluyorken 70 yıl atrafıda 100 yılge yakın bizim halkımızın dinini, şeriatını mazhara kılışıp tamamıyla İslam'ını üstüden külüşüp Müslümanlarını ikinci sınıf adamı kılıp borsa çıkıp uğruyken sistemeden kutulup çıktık. Yani bir iflas tizimden kutulup müstakil bulganımız 27 yıl, 28. yıl geket yapız inşallah. İçi de İslam talimatıya kaytattan kaytıp dinimizin organişke hareket kılıp ulamalarımızın ortadan ergeşip Elhamdülillahi Rabbil Alemin bir nevi seviyemizini kotarıp organı boruyamız. Lekin yeterli mi? Yok. Yeterli emasligini hamma e'tirof qiladi. Kimda kim aytsa-ki, hozir O'zbekistonni hamma zo'r, islomni zo'r tushunadi desa, yolg'on gapiradi. Ilk ta'limotlarni men e'tibor bergan bo'lsanglar, taxminan 10 ga yaqin suhbat qildim, farzi ayin bilan farzi kifoyani 40 farzi suhbat qildim. Bu degani shu darajada biz hali ko'p ma'lumotlardan orqadamiz, uzoqdamiz. Ko'p, ya'ni ko'pchiligimiz uzoqdamiz. Endi bobolarimiz Buxoriy bo'lgan, bobolarimiz Termiziy bo'lgan, bobolarimiz undoq bo'lgan, bundoq bo'lgan gap bo'lishi mumkin emas. Bobolarimiz bo'lgan, biz emas hali. Biz bobolarimiz deyishdan boshqa gap qila olmayapmiz. Endi shu sekin astalik bilan islohotlarga, ulamolarga ergashish bilan ergashib borayotgan millatni islohotlar rivojlanib, musulmonlarga e'tibor kuchayib, masjidlarimizda, madrasalarimizda ta'lim sistemalariga harakatlar davlat miqyosida bo'layotganligini ko'rgan, ko'rib turgan va buni ko'rib turib ko'ra olmayotganlar bor. Dedim, o'sha suhbatda o'sha xavorij tushunchadagi tasavvufni mutlaq inkor qiladigan, tasavvuf yo'nalishini kufrga dalolat qiladigan deb gapiradigan safsat ovozlar bu zikri jahriyni tarqatishdi. Ve o'sha paytlarda ben munosabat bildirdim, e'tibor bergan bo'lsanglar. Munosabatda qisqaroq xulosa aytaman. Zikr halqalarini bid'at deyishga hech kimning haqqi yo'q dedim.
Çünkü Buhari'de, Müslüm'de hadisler var. Bakınca hadislerini kilitirip yatırdım. Zikir halkaları doğrusu. Farişteler zikir halkalarını izler yürüyüş doğrusu. Hadislerini kilitirdik. Yani halka kılıp zikir kılıçlık varlığı hakkında. Zikirinin mahfisi varlığını, cahrisi varlığı doğrusu. Zikir meseleleri de bu ommaga ko'rsatiladigan mavzu masligi to'g'risida buni nima uchun gapirdim? Xavorijlar, ya'ni takfiriylar O'zbekistondagi musulmonlarni adashganlikda ayblaydigan, tashqarida turib xiyonat ko'chasiga kirgan odamlarni yuzini ochishlik uchun aytdim uni. Chunki ular bitta misol keltirib sabotaj urinishi qilishayotgan edi. Musulmonlarni mutlaq adashgan O'zbekiston musulmonlari deyishga uringan. Unga raddiyani bergandan keyin oxirida aytdimki, bu yani bu urunish ortidan musulmonlarga zarar keladi. İkide yoldan zarar var. Bittasi siyasi urunishda zarar qilishadi. Çünkü bugungi kundagi islohotlarni ko'rolmayotgan odamlar albatta bu mavzularga shunda o'tkazib yuborishmaydi. Dedim. Mana shu zarar. İkincisi o'sha zikir halkasını videoga olup tarqatgan odamlar noto'g'ri ish qildi dedi. Bu musulmonlar ichida ham sabotaj bo'ladi. Men teskari turibman, teskari turib ishlayapti. Ham o'sha yo'q, ham men nima bo'lyapti. To'g'ri bo'ldikmi? Ekran teskari bo'lsa ham gapimiz to'g'ri lekin. Xullas, to'g'ri bo'ldi-ku inshaalloh. Xullas, e'tibor bergan bo'lsanglar, biroz ziyrak insonlar, biroz siyosiy holatdan xabar bor odamlar, saviyasi biroz aqli hushi joyida bo'lgan odamlar, aqli salim odamlar hozir bo'lgan ishlardan o'sha gaplarining xulosasini chiqarib olaveradi. Munosabat ko'rsatuvi bo'ldi. Qaysi kanal? 24 da bo'ldimi? Qaysir kanalda bo'ldi? Ikki marta qo'yishdi. Munosabat ko'rsatuvida bu birodarimiz Nuri imom birodarimiz turibdi. U ilmli inson, joyiga munosib inson. Bugungi kunda diniy qo'mitaning ya'ni o'rinbosari. Diniy qo'mita raisining o'rinbosari o'rniga tushgan odam, dinni g'ami bor inson. U insonni gap bo'lishi mumkin emas, gapini bergani yo'q. Mavzu nima ekanligini ushlab oxirigacha javob berdi gapiga. Lekin atrofda e'tibor beryapsizlarmi? Nima qilishdi? Men aytgan gap bo'ldi. Aynan siyosiy ma'noda sabotaj qilishyapti. O'shani misol qilishtirib, mana mana shunaqa ko'rdinglarmi bularni ahvolini? Bittasi chiqib olib baqiryapti. Terroristlar deyapti. Voy, u insonlar bilan gaplashganmisiz birog'iz? Johildir, ilimsizdir, xo'p. Oyga chiqmagandir, raketa yasamagandir. Lekin o'sha yerda turib olib siz ham raketa yasamagansiz. Müslümanların nimaga yem qilyapsiz odamlarni ustiga tashlab? Bu sabotaj edi, buni sabotaj qilishardi. Men aytdim, misolini aytdim, Turkiyada bo'lgan. Muslim Gunduz deb YouTube'ga kirib yozinglar. Muslim Gunduz. And Fatima deb yozinglar. Shunaqa mavzu chiqadi. Xuddi kserokopiya chiqadi. Turkiyada bo'lgan bu voqea. Xuddi shu ishni qilishgan. Turkiyada Erbakan Rafaq partiyasi bilan hukumatga kelgan. Juddi ko'p odamlarning ovozini olgan va ilk harakatlarida musulmonlar bilan qo'lma-qo'l, imomlar bilan qo'lma-qo'l, tariqatlar bilan, tasavvuf egalari bilan, ilmiy ma'noda obro'li avtoritet odamlar bilan birga ishlaymiz degan. 3000 ta odamga oq uyda iftorlik bergan. Qarang siz ssenariylarni qarang. Iftorlik bergan. Keyin nima qilishgan? Musulmonlar orasidan bitta Ajzimandiya tariqatidaman degan bir odamni olib chiqishgan, Muslim Gunduz degan odamni. U o'sha zikri jahriyni shayximan deydi. Unga senga sarbast qarnas, ya'ni bemalol deydi. Ko'chaga chiqarib qo'yishib, zikrlarni qildirishib, katta-katta jamiylarga olib kirishib, jahri zikrlarni qilishib, videolarga olishib, televizorlarda berishib, mana musulmonlarning ahvoli deyishgan. Mana musulmonlar shu deyishgan. Bu Erbakan bor-ku deyishgan. Bu siyosatni musulmonlar bilan birga olib bormoqchi-ku deyishgan. Voy xalq ko'zingizlarni ochinglar, mana shu johillar kelyapti ustingizlarga deb odamlarni qo'rqitishga, islamofobiyaga urinishgan. Ha, munosabat ko'rsatuvida shunaqa bo'lmadimi? Oxirida bitta bola yaxshi gapirdi. O'shalarni olib kelib bitta-bitta gaplashish kerak dedi.
xalqqa ko'rsatish kerak, nimaga buni qilyapkan deb. Gaplashib ko'ring, odamlar chumoliga ozor bermaydigan odamlar. To'g'ri ilmsizdir, to'g'ri raketa yasamayapkandir. Lekin men aytgan gapim o'sha jahriy zikrni tarqatishlari noto'g'ri edi. Ularning tariqatidan noto'g'ri. Nimaga jahriy zikr degani zikr jahriy qilaveradi? Lekin u zikrni jahriy qiladigan odamlarni xos majlisi bo'ladi, ko'chaga chiqarilmaydi u. O'zlari xos zikr jahriyni qilishadi. Bor. Hatto Allohu bir zarb, ikki zarb degani bor. Yassaviy tariqatda zikr arra zikri degan zikr bor. Bu Hamidulloh Beruniy birodarimiz ham yaxshi fikrlarni keltirdi. Bu turklarda bir maqol bor. Turklarda deyman, ko'proq bu bizda ham bo'lishi kerak. Chunki turklarning bunaqangi ma'naviy ma'nodagi maqollarining aksariyati bizdan ketgan maqollar. Ular nima deydi? Jambaza baq, jambaza deydi. Bizda nima deydi? Dorbozga qara, dorbozga qara, dorbozga qara deb cho'ntagingizdan pul o'g'irlaydi o'g'irlar. Siyosatda shunaqa o'yinlar bor. Jambaza baq, jambaza deydi-da cho'ntagingizdan pulni o'g'irlashadi. U nima qanaqa deganda mana ko'ryapsizlarmi jamoatlarni mana shu musulmonlar chu deydi. Terroristlar deyapti. Ey, kalima ishlatishlikda bunday o'ylash kerak, terrorist bilasizmi nima degani? Uni tarqatayotgan odamlar noto'g'ri qilishgan. Ular o'zlarini jahriy zikrlarini ommaga tarqatishmaydi. Men yana bitta aytib qo'yay, ular har oy qilishadi. To'g'rimi, noto'g'rimi mening ishim emas, to'ppa to'g'ri uni haqiqatda. Masalan, deyding, hozir hukumat doirasida ularni hammasi bilan olib kelishib, suhbat qilishib, noto'g'ri tushuntirish, xato olishib qima deyapgan bo'lishi mumkin, lekin bu zikr bor. Qodiriyya tariqati deyishadi, ba'zilar kubraviyya tariqati deyishadi. Bor. Yassaviyni hikmatlarida hu dedim, qant yedim, dunyo dedim, pant yedim degan hikmatlarda shu hu Allohni zikrini aytyapti Yassaviy tariqatida. Bor, bular bor. En to'g'rimi, noto'g'rimi? Biz masalan, bizning dalilimizga ko'ra yo'q, kuchsiz deyishimiz mumkin, lekin ularning dalili bor. Dedim. Men hozir bu mavzuga kirmayin. Men munosabat ko'rsatuviga munosabat aytib qo'yay. Biz musulmonlar ko'zimizni ochishimiz kerak. Chetda yurgan birodarlarimiz ham, musulmon do'stlarimiz ham yurtimiz haqidagi sabotaj urinishlariga qo'l urmasligimiz kerak. Bittasi kelib qamaldi deylik. Bittasi kelib qamaldi, bittasi kelib chiqib ketdi, bittasi kelib boshqa narsa bo'lyapti. O'shani misol qilib O'zbekiston turma qamoqxona deb gap tarqatayotgan bu sharlatan iflos xoinlarning gapiga o'ynamaslik kerak. Yo'q, unaqa emas. Jinoyatchiga albatta jinoyatini tekshiriladi, o'rganiladi. Bo'yniga olsa, bo'pti, bo'yniga oldi deyiladi. Hozir qiynoqlar yo'q. Hozir hozir qiynoqlarga qo'rqadi, hammasi qo'rqadi. Yo'q, qiynoqlari yo'q. Qonuniy asosda qo'li qonga botmagan bo'lsa, jinoyat qilmagan bo'lsa, kelsa hech qanaqa muammo yo'q O'zbekistonda. Jinoyat qilgan bo'lsa, jinoyatiga yarasha jazoni albatta strukturalar o'rganadi. Tashqaridagi yurgan o'sha xoinlar bor-ku, Shvetsiyada turib olgan, mana bu akasini qamalgani bilan siyosiy ochko qidirib yurgan. Buddagi ba'zi buzuqlarga pul berib turib, ularni aylantirayotgandi. Boshqa nimaga boshqalarga pul bermaydi u? Chunki kerak emas boshqalar. O'sha buzuqqa pul beradi, buzuq uning gapini gapirib beradi. Aslida buning mavzusini ko'tarsangiz, bu hammadan pul yorib yuribdi. O'zi boshqa profillar ochib olib, o'ziga pul berishlikka ham targ'ib qo'yib yuribdi. Shunaqa oilasi shunaqa ularni. Nimaga boshqaga pul bermaydi? Chunki ular xoin odamlar. O'zbekiston ichida ko'proq janjal bo'lishini xohlaydigan odamlar. Akasini qamalganiga siyosiy ochko qidiradi. O'lganing tuzuk. Sen farazan seni gaping bo'yicha haqiqatda zolim bo'lsa bular, nimaga akangni qurbon qilyapsan? Ha, o'yin. Sen ahmoq dema bu yerda galanda. Shu Shvetsiyada yurgan xoinni aytayapman. Xoin, aniq xoin odamlar. Pulga ishlaydi. Buni boshqa izohi yo'q. Ularning shunaqangi gaplariga uchmaslik kerak. Biz millat o'laroq tarixi bor, tomiri bor millatmiz. Kecha chiqib qolgan millat emasmiz biz. Juda katta tarixga egamiz. U yoqda yurib, u yoqdan boshpana olib, ularning gapini gapirayotgan odamlarga aldanmaylik. Biz shariatni, dinni
ulamolardan eshitaylik, ulamolardan ko'raylik. Xo'p, yana teskari bo'lib qoldi, eshitdingmi? Yo, to'g'ri. Teskarida yozishyapti. Oldinga. Boya birinchi ko'rgan. Xullas, o'sha munosabat zikri jahriy to'g'risida dalillar bu tariqatlar bor, gap bo'lishi mumkin emas, uni e'tirofi bor, lekin noto'g'ri qilishganlari ham to'g'ri. Noto'g'ri qilishgandi ular. Endi undan biz men taxmin qilgan narsalar yuzaga chiqdi. Bittasi chiqdi. Sabotaj qilishdi. Endi mana johillar, mana mashu musulmonlar mana shunaqa soqolga osilishdi. Endi ro'molga osilishsa kerak. Ishni tagiga o't qo'yadiganlar, bundan hech foyda bilan chiqishga urinadiganlar ko'p bo'ladi. Statistik ma'lumotga ko'ra, o'y birodarlar, o'zimizni ochaylik. Atrofimizga dinimizni ilk tushunchalarini yetkazaylik. Yutqizib qo'yamiz mashq etishda. Sharlatanlarning gapiga uchmaylik. Tuhmatchilar tuhmatlarini qilaversinlar. Ularga e'tibor bermaylik. Biz millatni o'ylaylik. Kelajakni o'ylaylik. Oddiy bitta narsaga, o'sha hali aytgan maqolimizningari jambaza baq jambaza qilib, ular ishini bitirib oladi. O'sha narsaga biz hamma narsani jambozga qaratib, jamboz o'sha masxarabozga qaratib, sirkdagi yoki dorbozga qaratib, bu yoqdagi ishlarimizni boy berib qo'ymasligimiz kerak. Farzandlarimizni to'g'ri o'qitishimiz kerak. Yana bitta narsa ko'rdik, uni o'rganish kerak. Maktabda bir qiz bolani borganda, ro'mol bilan borgan uchun haydab yuboribdi. Qo'liga uribdi. Betayin deb so'kibdi degan narsani tarqatishdi, ko'p bo'ldi. Buni tekshirdim dedi bittasi. Tekshirganda o'qituvchi aytdi deyapti u. Yo'q, men urganim yo'q dedi. Faqat forma kiyib kel, ro'mol bilan kelavermaydi. Forma kiyib kel deb chiqarib yuborgan edim dedi. O'qituvchi dedi. Mana shunaqa narsalarga ham tushib qolmasligimiz kerak. Biz istismor qilmasligimiz kerak. Istismor degani masalan din, o'zimizni dindor ko'rsatib, boshqalar bizga diniy ma'noda munosabat qilishga majbur demasligimiz kerak. Masalan, maktab paytida o'qiyotgan paytingizda soat 10 da mana nafl namoz o'qib kelishim kerak deb domla bilan urushmaslik kerak. Men zuho o'qiyman deman deb istismor qilmasligimiz kerak. Dinni odamlarni ko'ziga tiqmasligimiz kerak. O'qisangiz, yo'lini qilib o'qing. 5 vaqt namozingizni o'qishingizga imkoniyatingiz bor, topa olasiz. Lekin mana shunaqa istismor qilib, ya'ni diniy motivlarni, diniy shiorlarni odamlarning ko'ziga tiqib, boshqa odamlarning g'ashiga tegib, mana biz mana shunaqamizda deb ularga o'zimizni hadaf qilib ko'rsatmasligimiz kerak. Musulmonlarimizni hadaf qilib ko'rsatmasligimiz kerak. Chunki siyosiy o'yinlar bor. Biz orolda yashayotgan mamlakat emasmiz. Juda katta geopolitik joyga ega va kelajagi butun davlatlardanmiz. Juda katta ishlarni qilishimiz mumkin bo'lgan millatlarga kiramiz. Bitta mana bitta zikr halqa bilan nima ishlarni qilib tashlashdi? Nima ishlar qilishlari mumkin? Ko'zni ochinglar. Ochaylik ko'zni. U nima u bitta zikr halqa bo'ldi. U odamlarga to'g'ri tushuntirilsa, haliga odamlarga tarqatganlarga noto'g'ri qildilaring deyilsa, ularning birovga ozori yo'q. Bolalarni aralashtirmanglar, o'zingizlar zikrlarni qilinglar desa. Bo'lavoradi. Ayollar ham qilardi shuni. Men yaxshi bilaman, qo'shnimiz vafot topgan paytida bizning qishloqlarda ham bo'lardi. Ayollar janozadan keyin erkaklar chiqib ketadi, ayollar alohida zikr qilishardi. Jahriy zikr. Bu ilmsizlik bilan, xo'p, ularning ichida olim yo'q, fuqahosi yo'q, muhaddisi yo'q, lekin quloqdan quloqqa kelib, og'izdan og'izga kelib bo'lgan tariqat edi u. Nima deyishdi? Faqat bizda Naqshbandiya tariqat. Nimaga faqat bizda Naqshbandiya? Yassaviylar bor. Kubraviylar bor. Tariqat ular dunyoda eng ilm asosiga Naqshbandiylarga tan beradi, lubboyi to'ppa to'g'ri. Lekin shozili tariqati bor. Bu Atoulloh Sakandariyni qancha o'qib yetkazdik, hazrat sharh qildilar hikmatlar xazinasini. Xislatli hikmatlar Atoulloh Sakandariyni hikmatlari, shozili tariqatini matnlari shular. Ahmad Zarruqni
3 ta yaqin kitobi tarjima qilingan chiqadi ular ham xudo xolasa. Tasavvuf haqida haqoiqi tasavvuf, shozili tariqatining haqiqatlari zikr qilingan. Tariqatlar ko'p. Tariqatlarning bitta xususiyati ularda yozishdan ko'ra og'izda og'iz kelganligi ko'proq rivojlangan. Chunki shayxni o'zidan o'rganmasa hol ola olmaydi. Tariqatda tavajjuh degan narsa muhim. Ustoz shogirdga tavajjuh qilish kerak. Kitobdan o'qib tavajjuh ola olmaydi. Tariqatda shunaqa narsa. Tavajjuh bid'at deydi ana bu xavorijlar. Qanaqasiga bid'at? Hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Buxoriyda bor. Adashmayapman bo'lsam, yo Buxoriyda. Matan adashmagan bo'lsam kerak. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga aytganlar. Ya Umar, meni yaxshi ko'rasanmi deganlar. Ha, yaxshi ko'raman. Hammadan yaxshi ko'rasanmi deganlarda, ha, hammadan yaxshi ko'raman deganlar. Oilangdan ham yaxshi ko'rasanmi deganlarda, oilamdan ham yaxshi ko'raman deganlar. O'zingdan ham yaxshi ko'rasanmi deganda, yo'q degan. O'zimni yaxshi ko'raman deganlar. Umar. Ular yolg'onchi bo'lmagan, ichidagi borini gapirgan. Bo'lmabdi deganlar. O'zingdan ham meni yaxshi ko'rmasang, iymoning komil bo'lmaydi deganlar. Deganda Hazrat Umar biroz turganlar. Endi o'zimdan ham sizni yaxshi ko'raman deganda endi to'ldi deganlar. Endi bo'ldi deganlar. Shu hadisni sharhida ulamolar aytadiki, qanaqa qilib birdan maqomi ko'tarildi Hazrat Umarni. Esa Rasulullohning tavajjuhi bilan ko'tarildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga o'sha tavajjuh bilan ko'tardilar. Sahobalar Rasulullohning tavajjuhi bilan sahoba bo'lishgan. Ya'ni bundan keyin keladigan million ta avliyo bitta sahobaning oyog'idan chiqqan changga arzimaydi. Muaviya yaxshimi? Umar ibn Abdulazizmi degan savolni berishganda Muaviyaning otining oyog'idan chiqqan changi ming ta avliyodan ustun deyishgan. Nimaga deganda, chunki o'sha otdan chiqqan chang Rasulullohning burnlariga kiradi. Muborak. Shuning uchun bunaqangi ajotaj urinishlari xalqimizga, millatimizga, yurtimizga siyosiy va iqtisodiy, ijtimoiy islohotlarimizga zarar beradi. Ko'zimiz ochishimiz kerak. Biz hozirgi kunda qonun ustuvor bo'lgan demokratik jamiyatda yashayapmiz. Hamma narsani qonun yo'li bilan hal qilish imkoniyati borida qilish kerak. Chunki axaffu dararayn degan qoida bor shariatda. Sistematik botin sistemasi bo'lmagan, intizomi bo'lmagan haq ustidan g'alaba qozonib turadi. Nimaga? Sistema ishlab turibdi. Haqning sistemasi bo'lmasa, haqning intizomi bo'lmasa, kim men haqqi gapiryapman deb xohlagan joydan haqqini gapiraveraman desa, muammoga kiradi. Ulamolarga ergashish kerak, har narsani o'z o'rniga qo'yishimiz kerak. Munosabat biroz cho'zildi. Savol-javob qilaylik desak, maqtan bo'lib qoldi. Bekitchi. Bekilmaydi be hele. Bekilmaydi bu. Kim o'qib beradi savolni? Sen nima batarakam tugayapti? Men o'qib beraman. Ajni o'zidan o'qsam, unda siz uzilib qolasiz. Ha. Sizga. Xullas, umumiy xulosa qilay aytaylik, munosabat ko'rsatuviga munosabatimiz. Nuri Imon birodarimiz oxirida e'tibor bergan bo'lsalar, "Voy, ko'zingizni ochinglar, terror bilan islomni yonma-yon zikr qilmanglar" deb rosa qiynaldi. Unga bir yordam beradigan yaxshi hazrat Sheyx Abdulaziz Mansur hazratlari ham aytdilar, bu ilmiy asosga suyanish kerak har narsa dedilar. Lekin atrofda e'tibor bergan bo'lsanglar, psixologlar chiqib olib, "Voy, psixolog degani yolg'onchi degani, men sizga aytib qo'yay. Psixologiya yolg'onchilarning fani." Isbotingiz bor, isbotim bor. Psixologiya ruhshunoslik degani. Ruhshunoslik. Misol uchun deylik, men buni o'rganadigan bo'lsam, buni ko'raman. Mana masalan, hamma yo'qi bor buni. Ichini ochib ko'raman. Buni shunos bo'lishi mumkin. Lekin ruhni shunosi bo'lmaydi. Ruh ushlab ko'radigan modda emas. Ruhshunoslar borki, psixologlar, yolg'onchilar ular. Bu gapimni yana ajotaj qilib ertaga
meni oldimga kelaman desa, men tayyorman. Har qanday psixolog bilan kesin gaplashamiz. Psixologlar odamlarning ko'ziga qarab 8 ta qoidani yodlab olishgan, 8 tadan bittasi tushadi. Gapirishaveradi. Bular undan nima deydi? Bular deydi trans holatda deydi. Men borib gaplashganmikin shu odamlar bilan? Televizordan ko'rib, rasmdan ko'rib transligini bildingizmi, opajon? Siz o'zingizni ishingizni qiling borib. Musulmonlarni trans holatda deb masxara qilmasdan. Psixolog imish. O'shalarga yem qilishmoqchi. Men munosabat ko'rsatuviga munosabatim shu. Musulmonlarni mana shunaqangi yolg'onchi psixologlarga yem qilishmoqchi. Voy ko'zni ochaylik, o'sha Abdurohim Shoshiylarning qilgan zararlari shular mana. Fanatizm imish. Futbol deb fanatizm bilan shug'ullanayotgan Barsa yutqizib qo'ysa, Realchilar Urugzorda to'y qilsa indamayapsiz-ku siz. Psixolog opa, boring shularning oldiga boring. Fanatizm o'sha fanatizm. Asosi yo'q qattagi bir isqirt odamlarning tarafini olib musulmonlar urushyapti. Ularda fanatizm. U zikru. Zikri xafiy, zikri jahri. Uni o'zini ilmiy asosi bor, ularning ilmiy asosi bor. Ular siz uni qabul qilmasangiz ham ularning qanoat hosil qiladigan dalili bor. Biz musulmonlarimizni birlashtirishimiz kerak. Ulamolarga ergashtirishimiz kerak. Fitnachilarga yuziga tupurishimiz kerak. Fitnachilar bor-ku oramizda bor. Tug'ilganida mishmish bilan tug'ilgan, yashayotganda mishmish bilan yashaydi, musulmonlarga faqat tuhmat qilishadi. Birorta gaplarining isboti yo'q. Isboti yo'q birortani. Faqat yolg'on gapiraveradi, isbot talab qilsangiz yangi yolg'on gapiradi. Yolg'onchiga nimaga yolg'on gapirding deb so'ramang, chunki yana yolg'on gapiradi. Shu yolg'onchilar shular. Ularga e'tibor bermasligimiz kerak, qiladigan ishlarimizni qilishimiz kerak, ilmiy haqiqatlarimizni o'rganishimiz kerak. Alloh nasib qilsa duo qilib turinglar, men reja qilib turibman, yana o'zim qo'limdan kelganicha Buxoriydan bir dars boshlaymiz inshaalloh. Yana aqidadan inshaalloh darslarni boshlaymiz. Endi bizniki shu Ibn Sabil bo'lib qoldik, safarlarda bo'lib qolyapmiz. Qo'ldan kelgancha sekin-sekin harakatlarni qilamiz. İlk tushunchalarni olib boraverishimiz kerak. Hazrat Rahimahullohning qilgan xizmatlari mana shu ma'noda bebaho xizmat. Xalqni, millatni islomning ilk tushunchalari bilan sug'ordilar. Odamlar qondi. Shu maslakni, shu manhajni davom ettirishimiz kerak. Hammaga bizga qilingan tuhmatga javob beraverishimiz to'g'ri emas. Ya'ni vaqtimiz ham yo'q unga. Chunki bugun tuhmat qilganga javob bersangiz, u javob bermaydi qilgan tuhmatiga aniq, chunki tuhmat bilan yashaydi. Yana bitta tuhmat qilishadi. Unga ham javob berishingiz kerak. Yana tuhmat qilishadi, unga javob berishingiz kerak. O'shaning uchun eng yaxshi tuhmatchiga tupurish kerak. Shunaqa odamlar. Xullas, munosabatga munosabatimiz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Savollarga biroz to'xtalamiz, ko'p emas, lekin biz ko'chada qolib ketdik hozir. Lekin rosa shinam joy ekan. Bir shinamligini ko'rsataymi? Odamlarga ko'rsataylik, ko'zlar bir go'zallik ham ko'rsin deydi. Bu yoqda sharshara bor ekan. Sharsharani o'chirtirib qo'ydik hozir. Xo'p, bu tomonda suv bor. Suv, kanal. O'sha qotib olaylik, ha? Yuring, savol javob o'sha yerda qilamiz. 10-15 minut savol javob qilamiz-da. Mashaalloh. Buni yoqib qo'ysa ovozni olib qo'yganlik uchun o'chirtirib qo'ydik biz o'zimiz. Lekin juda suvni endi ochsangiz ham mayli, ko'ramiz. O'tiravering. Ha, aytib qo'yay, futbolga kelgandik, yutqizib qo'ydik. 3ta golga yutqizdik. Oldin 1-2ta golga yutgandik, revanshda yutqizib qo'ydik. Namangandagi birodarlarimiz bu safar kuchli komanda qilishdi. Biz endi zaminsiz o'ynadik. Bahona qilib qo'yay, yutqizgan bahona qiladi-yu. Mana suv. Lekin dahshat joylayotgan oila bu, bu kesaklar ham bo'ladi. Fontandan suv. Mana fontandan suv. Shunaqa ajoyib joydamiz. Ya'ni O'zbekistondan tashqarida yurgan birodarlarimiz bor. Bizni hozir Amerikadan eshitishyapti, Angliyadan eshitishyapti, Germaniyadan eshitishyapti, Yaponiya, Koreya, Xitoy,
Turkiya shu birodarlarimizga ilindik, ya'ni bizni yurtimizdagi ajoyib otlarni. Sohil degan restoran bu. Oshlari ham ajoyib ekan, joylarini ham yaxshi qilishgan. Buni ko'pchilik bilar ekan. Men endi kelishim bunga. Xo'p. Endi savollarga o'tamiz. Qani, bismillah, savollarni o'qing-chi. Ana bunga yuruvidan beribdi. Jahringiz deb. Ana bu yerda kitob qilinglar. Ana bunga yuruvidan kitobda bor. Savol bor. Ha, Hamidulloh Beriniyda Hanafiylarning mana bunda. Xo'p. Hamidulloh Beruniy hafizahullohning kurslarida Hanafiy mazhabi jahriy zikrni tan olmaydi degan mazmunda fikr o'qidi. Ko'p tariqatlarda jahriy zikr bor. Nega Hanafiy mazhabi uni inkor qilgan debdilar? Shohjahon Qayumiy degan birodarimiz Hanafiy mazhabining bizni diyorlardagi, bizning asosan diyorlardagi fatvolarida, boshqa masalan Afg'oniston, Xuroson deymiz, Mavaro-un Nahr ulamolari albatta bunga o'xshagan fatvolarni bergan, ko'p, juda ko'p man qilishgan, to'g'ri emas, noto'g'ri deyishgan. Zikrdan, zikr doim jahriy zikrni yonida samo degan narsa ham bor. Bu bor. Buni biz yo'q, Hanafiylar xato qildi demaymiz. Na'udhu billah, unga bizni haddimiz sig'maydi. Lekin ijozat bergan muhaddislar, ijozat bergan fuqaholar ham bor. Men aytayotganim, ular dalillarini zaif desalar-da, o'zlari qanoat hosil qilishadi shunga. Men ba'zi misollarni keltirdim. Misol uchun Allohu Akbarni tarqatinglar, mana hayit kunlarida Allohu Akbar, Allohu Akbar, la ilaha illalloh va Allohu Akbar va lillahil hamdni aytish bor. Bu har namozdan keyin aytish bor, jahriy aytilish bor va buni ko'chalarda ham ko'proq aytinglar, takrorlanglar degan gaplar bor. Shularni dalil qilib olishadi o'zlariga. Lekin uni shartlari bor. Jahriy zikrning shartlaridan biri o'sha zikrga xos bo'lgan davraga odamlarni yig'ish kerak deyishadi. Boshqa odamlarni kiritmaslik kerak deyishadi. Hatto o'sha zikrning fayzini buzadi bu zikrga noloyiq odamlar deb ularni biroz chetlatishadi. Ularni o'chirib qo'yaveraylik, ovozi xalaqit qilib deyishadi. Deyishadi. U Hamidulloh Beruniy hafizahullohning kitobini postlarini mana yaqinda qo'yganlarni ham o'qing. O'sha joyda fatvolarning ichida ijozati ham bor. Imom Naqshbandiy, Bahouddin Naqshbandiyning xos muridlari, u kishini tariqatining tarqalishiga sabab bo'lgan xos muridlarining fatvolarini keltirgan, buni ijozatini ko'rishadi, ya'ni bor. Xo'p, keyingi savolga o'tingchi. Musulmon trans holatiga kirish mumkin emasmi? Boshqa savol ham yo'q hisoblanadi. Ha, Laziz Azizov degan birodarimiz musulmon trans holatiga kirishi mumkin emasmi debdilar. Trans holati degan o'sha psixologiya fani deb buni aytishadi. Trans holati dunyodan uziladi, bir holat bo'ladi, o'zini bilmaydi, mana shunaqa holat deyishadi. Hanafiylar asosan shu holatlarni tanqid qilishgan. Jahriy zikrni shartlaridan biri o'zini yo'qotmasin deydi. O'zini yo'qotishligi o'sha jahriy zikrda biroz karohat keltiradi. O'zini yo'qotishlik biroz jazba deydi. Jazbadan tashqari shatahot, ya'ni tasavvufning alohida lug'atlari bular. Trans holati, o'sha o'zini yo'qotib qo'yish, boshqa holat, buna qanasalarni umumlashtirmaslik kerak. Odobiga ko'ra, urfga, usuliga ko'ra jahriy zikrni qilish shariatda ularning tariqatida joiz. Keyin yana bitta narsani aytib ketildi. Munosabat ko'rsatuvida, munosabat ma'nosida oldin shariatga kiriladi, keyin tariqatga kiriladi, keyin haqiqatga, keyin ma'rifatga kiriladi degan ma'noni tushunib olindi ko'pchilikda. Bu birodarimiz Nuri Imon birodarimiz ilmiy haqiqatlarni aytayapti, to'ppa to'g'ri. Shariat, tariqat, haqiqat, ma'rifat. Ma'rifat haqiqat yoki ikkalasi o'rni o'zgarishi mumkin. Degan tushuncha bilan musulmonlarni ilmiy asoslardan qo'rqitmaslik kerak. Bular ayro narsalar emas.
ta'limida ayro o'zgar o'rganish mumkin, lekin har bitta amalda shariat bo'lmasa, tariqat bo'lmasa, haqiqat ma'rifati bo'lmasa yoki ma'rifat bo'lmasa, o'sha amal botil bo'ladi. Hammasi bo'lish kerak, bitta o'rinni o'zida bo'lish kerak. Masalan deylik, mana la ilaha illalloh kalimasi. Uni aytish shariat. La ilaha illallohga ko'ra yashash tariqat. La ilaha illallohning ma'nosini bilish ma'rifat, o'shani haq deb bilish haqiqat. Bittasini olib tashlang-chi, nima qoladi? La ilaha illallohni aytmasa musulmon bo'lmaydi, qalbida bo'lsa ham. Aytmasa musulmon zohiran musulmon deyilmaydi. Aytish kerak. Bunga Abu Tolib misol qilishadi. Abu Tolib qalbida Rasulullohga taslim edi. Lekin aytmadi. Aytmaganligi uchun zohirda musulmon demaymiz biz. Xo'p, tili bilan aytdi. Tili bilan aytdi. Lekin la ilaha illallohga ko'ra yashamadi. Tariqati yo'q. Nima bo'ladi? Makka mushriklari nimaga la ilaha illallohni aytmadi? Chunki yashash kerak edi la ilaha illalloh bilan. Shuning uchun aytmadi. Tariqatida yurish kerak edi. Tariqat yo'l degani. La ilaha illallohning kalimasida ko'ra tariqatida yurmasa ham yo'q bo'lmaydi. La ilaha illalloh o'zi qutqarmaydi odamni. Xo'p, la ilaha illallohni ma'nosini bilmasa, nafiy isboti tushunmasa, ya'ni nima degani bu? La ilaha illalloh degani nima degani? Ma'rifatini bilmaydi. Bu ham odamni musulmonchiligiga amaliga kamol qila olmaydi. Endi shu la ilaha illallohni haqiqat deb e'tiqod qilmasa, u ham qama qolgan narsalar botil bo'ladi. La ilaha illallohga ko'ra yashayman desa, la ilaha illallohni aytsa, buni ma'nosini tushunsa-da, lekin bu kalima unaqa haq emas baribir desa, kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Mana shundoq tushunish kerak. Ta'lim bavrosida shariatsiz kishi uchsa havoga ko'ngil berma aningdek xud namoga, bu Yassaviyning gaplari shariat ta'limoti bilan boshlanadi hammasi. Keyin o'sha ta'limotda ustoz tutishlik ma'nosida oldin shariatni o'rganasiz, halol haromni o'rganasiz, farz, vojib, harom, makruh bularni o'rganasiz. Keyin axloq, odob, ruhiy tarbiyada uni ham ustoz tutasiz. O'zi qilib yurgan bo'lasiz. O'sha qilib yurganlaringizni ruhiy tarbiyada ustoz sizga ilmiy asosda tushuntiradi. Shu asosda keyin haqiqatga yetib borasiz. Buni qani qiyin joy buni. Oldin shariatga kirar ekanmiz-da, keyin qattadir bir eshik bor. U ham tariqatimiz. Unaqa emas. Islom real hayotda hamma inson qila oladigan amalni buyuradi. Hamma inson qila olish kerak. Mana bitta la ilaha illalloh kalimasidan bittasini olib tashlang-chi. Aytish shariat, u bo'yicha yashash tariqat, ma'nosini bilish ma'rifat, uni haq deb bilish haqiqat. Bittasini olib tashlang-chi qani? Inson har bitta amalda o'sha maqomni o'zida to'rttalasisiz komil bo'lmaydi. Qilgan amallarida nuqson bo'ladi. Shuni to'g'ri tushunish kerak. Hamma amallarni ham solishtiring, namozni ham solishtiring, bunga zakotni ham, ro'zani ham. Hammasida to'rttalasi bo'lish kerak. Zakotni farz deb bilish, farzini o'rganish. Shariat uni berish tariqat, uni Alloh subhanahu va taolo tomonidan sizga farz qilinganini bilish haqiqat, uni ma'nosini bilish ma'rifat. Bittasi bo'lmasin-chi? Yo, farz bu zakotni shu odamlar beryapti, men ham beray deyinchi nima bo'ladi? Zakot zakot bo'lmaydi. Demak, bunaqa qiyinlashtirmaslik kerak. Qiyin holatga tushurmaslik kerak. Bitta o'zi savolni ko'rinar ekan menda ham. Endi bu yerda bitta savol qolindi. Sardorbek Hamidov deganda namozda tebranib turish haqida ma'lumot berishadi. Namozda tebranish? Tebranib turish haqida. Ha, namozda o'zi insot bilan turish kerak. Iloji boricha namozda nigoh sajdada bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning rahmati o'sha sajdaning o'rniga tushib turadi. Insonning nazari har tomonga ketsa, o'sha rahmatdan mahrum bo'lish xavfi bor. O'shaning uchun sajdani o'ziga
ko'zni qaratib turish kerak, qimirlamaslik kerak, e'tibor qaratish kerak. O'sha qalbda xotirjamlik bo'lmasa, badanda istirob bo'ladi degan qoidalar ham bor, shunga e'tibor berish kerak. Namoz kimni oldida turganingizga tushunib o'qilsa, inshaalloh tebranishlar bo'lmaydi. Endi savol ko'payib ketyapti birodarlar. Biz musofirdamiz. Bugun Toshkentga chiqib ketishim kerak hozir. Ya'ni savollarim yo'q. Bir kun, ikki kunga bir ishimiz bor. Boramiz, qaytamiz. Xo'p. Xo'p, yana bir 3 ta savol o'qiymiz. Hozir ko'raman. Keyin bizga javob berasizlar. Sharsharama debdilar. Sharshara Toshkentdagi sharshara emas, qo'rqitmang meni. Namangandagi sharsharadamiz. Toshkentdagi sharsharani yelkamni chuqur ko'rsin. Bismillah. Asror Muxtorov, nimaga rasmiy minbarlarda turib shunday haqiqatlarni yetkazmaysiz? Nimagaki siz oldimda emassiz-da. Oldimda bo'lsa, sizga yetkazib qo'yardik. Bu gaplarni gapirish oson. Rasmiy minbarda turib olib, nimaga yetkazmaysiz, nimaga haqiqatlarni aytmaysiz? Qiziq odamlar. Menda shunaqa voqealar bo'ldi-da. Nima deyshti? Siz qayerda ishlashingizni ayta olmaysiz. Mana shunaqa anaqa odamsiz, deydi. Men Islom sivilizatsiyasida ishlayman desam, nima deyshyapti orqasidan? Nimaga ishlaydigan joyingizni aytib riyo qilyapsiz, deydi. Nima qilayman? So'raganingga aytdim. Nimaga riyo? Qanaqa riyo bo'ladi? Ish joyimni so'rading, aytdim. Siz haqiqatni hech qachon ayta olmaysiz. Mana ro'mol haqida hech narsa demadingiz, dedi. Yo, aytdim dedim. 2 soat gapirdim. Kurslarim bor desam, ha, aytingizmi, men ko'rmayapman. Siz unda uni riyo qilib gapirgansiz, deydi. Odamlar shunaqa. U maslahat beraveradi unaqa. Siz o'zingiz kelib, o'tirib, "Voy, men musulmonman, meni qo'limdan ham shunaqa ishlar keladi." Keling, birlashaylik, birdamlashaylik, nima xizmat demaydi. Buni gapirish kerak edi, uni gapirish kerak edi, qilaveradi. Nimaga osonda maslahat berish? Maslahat berish oson. Bir postda yozgan edim. Tyson bilan Luismidi boks tushyapti ringda. Tyson bilan Luismidi? Ha, boks tushyapti, Tyson yiyapti kaltayni. Yonimda turgan bitta odam meni o'rgatyapti endi Tysonga. "Somaysanmi bunaqasiga?" deydi. "Uppercut urmaysanmi? Yonadan somaysanmi?" deydi. Ulug'bek degan bitta birodarimiz bor, u haligini biqiniga qarab bitta tushirdi. "Nima uryapsiz?" deydi. "Sen somaysanmi? Zachita qilmaysanmi?" deydi. O'rgatish oson. Tysonga ham o'rgatadi odamlar. Ringda bu yerda turib olib Tysonga ham o'rgatadi. Ringga o'zini chiqarib qo'ying, shu Louis nima qiladi unga? Ha, o'rgataveringiz, maslahat beravering, qoyil. Oson hammani qo'ldan kelaveradi. Lekin bu degani bu qiyin ish ayta olmaymiz emas. Mana aytyapmiz, gapiryapmiz. Qo'limizdan kelgancha gapiryapmiz. Ba'zi narsalarni gapirmayotgan bo'lsak, yo ulgurmayapmiz, yoki o'shani gapirmaslikni ma'qul deb bilganimiz uchun gapirmayapmiz. Din, shariat, ilm asosiga quriladi. Qattagi havoiy nafslarning ustiga qurilmaydi. Havoga qurilmaydi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni havorijlar nimaga kofir degan? Tarixni o'qing, nimaga xavorijlar Hazrat Ali'ni qatl qilishgan? Chunki da'volari shunday bo'lganki, Usmonning qotilidan nima uchun qasos olmading deb boshlangan janjal. Hazrat Ali aytganlar, hozir siyosiy ahvol holat shu. 500 ta odam Misrdan kelib janjal qilib turibdi. Hozir qotillarni ustidan qilsam, qancha odamlarning o'rtasida ikkiga bo'linib ketadi, musulmonlar o'rtasida yomon ishlar bo'ladi. Deganlar, Hazrat Ali siyosiy ma'noni ko'zlab qilmaganlar o'sha ishni. Siyosiy ma'noni ko'zlaganlar Hazrat Ali'ning aliyligi shunda. Agar sizni aytganingizni qilaversa Ali bo'lmaydi u. Siz bo'ladi, siz. U siz maski Ali u. O'shaning uchun maslahat berayotgan paytingizda o'zingizni vesingizga qarang, ya'ni qiladigan ishingizga qarang. Ya'ni men og'irmansan, yengilsan degan ma'no yo'q bitta. O'zingizni ishingizni qiling. O'zingizni ishingizni kamol qiling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidi muboraklarida Madinada bir kampir bo'lardi.
masjidni barglarini, xurmo to'kilgan, qurigan barglarni sipirib, sidirib, masjidni qarab yurardi. Bir kun vafot topib qoldi, kechqurun shomdan keyin vafot topdi. Darroq uni yuvishdi, borib oborib ko'mib kirishdi sahobalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 1-2 kundan keyin sahobalardan so'radilar. Bitta bir kampir yurardi. Qani ko'rinmay qoldi deganda, vafot topdi, ko'mib keldik deyishdi. "Ye, nimaga meni aytmadinglar?" dedilar. "Endi muhim emas deb o'yladik, siz aytmadingiz" deganda, "Nimaga muhim emas?" deb qabristonga borganlar. Qabrni tepasida o'sha kampirga janoza o'qiganlar. Sahobalardan ba'zilari aytadiki, "Orzu qildim shu kampirni o'rnida bo'lishlikka. Qani edi o'lsam shu kampirni o'rnida men bo'lsam edi deb orzu qildim" deyishgan. Bu kampir bunaqa maqomni qatdan topgan. Hadis sharhida ulamolar aytadi, bu maqomni qanday topgan desa, kampir o'zini vazifasini, o'zini doirasini bilardi va o'sha doirasida musulmonlarga nimadan manfaati tegadi. O'sha barkni tozalashlik vazifasini biladi. O'sha vazifasini qotirib qilardi u kampir. O'sha o'zining vazifasini uddasidan chiqqanligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muhabbatiga sazovor bo'ldi. Vafot topganida janozasini bildirmay ko'mib yuborishganiga xafa bo'ldilar. Borib qabrning tepasida janoza o'qidilar. "Voy, shu kampir singar bo'laylik, siz hamma o'zining vazifasini qilsin. Keling, barki tozalang masjidni bargini." Biz shunaqa qilaylik, musulmonlarning vazifasi bu. Bu hadisdan ko'p fiqh ham olinadi. O'lgan odamni kutirib o'tiradilar odamlar. O'ladi, bechora o'lik uyda yotadi 10 kun, 5 kunlab, 3 kunlab. Musofirda falonchi amakisi bor, akasi bor, kutib o'tirishadi. Noto'g'ri. O'lgan zotni ko'mavurish kerak buni. Hadisdan olinadigan foydalardan bittasi. Yana bitta foydasi har kim vazifasini qilish kerak. Har kim o'zining vazifasini qilganda edi, dunyo qanaqadar go'zal joy bo'lardi. Hozir ahli ilmlar araba tortyapti. Arava kashlar odamlarga maslahat beribdi. Minbarga chiqib gapirmaysiz. O'zi hech narsa qilmaydi-da, musulmonlarni ustidan kanaka qilib, raketa yasab uchyapti Yevropa oyga, Marsga 2030 yilda chiqarkan falonchilar, bular hali ham zikr qilib o'tirdi deydi. Sanchsan, san. O'tirsang san. Hech narsa qilmagansan. Ko'rinib turibdi o'sha mahallada yurgansan osh yeb bo'ldi. O'zing qilmagan ishni musulmonlarga to'nkamagin. San sirab olmay amaki ekan u gapirgan odam. Amaki, o'zingiz qilmagan ishni gapirmang. Musulmonlar zikr qildi-yu O'zbekistonda raketa portlab ketdimi? Nima, uchmay qo'ydimi? Sizdan boring, o'g'lingizni o'qiting, farzandingizni yetishtiring. Yetkizing. O'sha halqada turgan odamlarning o'g'li bilan o'g'lingizni solishtirib ko'ring avval. Borib. Televizordan ko'rsatib jambaza qilmang bizga. Xullas shu biz o'zimizni vazifalarimizni qilishimiz kerak. Birodarlar, ayrilgim yo'q, suhbatlashib maza joy, ajoyib joyda o'tiribmiz. Lekin biz futbol komandamiz kutib o'tiribdi hatto. Rosa yugurdik, charchadik. Endi bizga ruxsat berasizlar. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bardavom qilsin. Inshaalloh suhbatlarimizni ham manfaatli bardavom qilsin. Millatimizni islohotlarda g'ayratli, faol bo'lishimiz Xudo taolosi nasib qilsin. Haq subhanahu va taoloning roziligiga erishimizda Haq taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته